Ozarbayjon hukumati o'ziga tegishli bo'lgan Qorabog' bo'lgasida nazorat o'rnatgach, u yerda istiqomat qilayotgan 100 mingdan ortiq arman mintaqani tark etdi. Armaniston prezidenti Nikol Pashinyan bir necha marta holatni etnik tozalash va vatandan mahrum qilish deganidan so'ng ayrim g'arb matbuoti va kuzatuvchilar ushbu holatni etnik tozalash deya talqin qildi. Holatni o'rganish uchun Qorabog' hududiga borgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti guruhi u yerda shifoxona, maktab, uylar, madaniy va diniy binolarga zarar yetmaganiga guvoh bo'lgan. In parts of the city visited by the team, they saw guruhimiz shaharning borgan qismlarida fuqaroviy jamoat maskanlari, jumladan shifoxona, maktab va uylar yoki madaniy yo diniy binolarga zarar yetganini ko'rishmagan. Shunga qaramasdan do'konlar yopiq bo'lgan. Guruh shuningdek Ozarbayjon hukumati tibbiy xizmat va shahardagi ayrim kommunal xizmatlarni tiklashga harakat qilayotganiga guvoh bo'lgan. Mahalliy jamoat vakillari Birlashgan Millatlar Tashkiloti guruhiga Qorabog'da ayni damda 50 nafardan 1000 nafargacha armanlar qolganini aytishgan. Qorabog'dagi kuchlar Ozarbayjonga taslim bo'lganidan boshlab rasmiy Baku bu yerdagi armanlar Ozarbayjonning boshqa fuqarolari kabi teng huquqqa ega ekanligi va ularning shu yerda yashab rivojlanishi uchun huquqlari ta'minlanishini aytib keladi. O'z navbatida Ozarbayjon hukumati bosqichma-bosqich Qorabog' tumanlarida nazoratni o'z qo'llariga olayotganini va bu hududlar yashash uchun xavfsiz holatga keltirilayotganini ta'kidlamoqda. Yo'llar minalardan tozalanmoqda. Bir guruh ozarbayjonlik jurnalistlar bir vaqtlar arman bo'lginchilar Qorabog' Respublikasining poytaxti deb e'lon qilingan Stepanakert yoki Xonkendi shahriga kiritilgan. Tasvirlardan bir vaqtlar 100 ming aholi yashagan shahar ko'chalari kimsasiz bo'lib qolganini ko'rish mumkin. Jurnalistlarga xavfsizlik nuqtai nazaridan Xonkendi ko'chalaridan o'tilayotganda mashinadan tushishga izin berilmagan aytilmoqda. Rasmiylar taklif qilingan xalqaro jurnalistlarga mahalliy aeroport yonida giyohvand o'simlik bo'lmish kanop plantatsiyasini namoyish qilgan va bu ishg'ol ostidagi rahbarlar qora dori savdosi bilan shug'ullanganiga birinchi isbot ekanligini aytgan. So'nggi kunlarda mintaqadan 100 mingdan ortiq qochqin chiqib ketarkan ularning Armanistondagi taqdiri kun mavzusiga aylangan. Xalqaro hamjamiyat qochqinlarga zarur bo'lgan ilk yordamni yuborayotganini aytayotgan bo'lsa-da, ularning kelajakdagi taqdiri savol ostida turibdi. So'nggi kunlarda biz gaplashgan ko'plab qochqinlar suhbatlardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, odamlar kelajagini ko'ra olmayapti. Ular Qorabog'ga qaytishda istiqbol ko'rmayapti. Bu esa katta muammo, chunki ularning aksari zo'ravonliklardan qo'rqib, u yerda uyi va mol-mulkini tashlab chiqqan. Qorabog'lik armanlar Armanistonda yangi hayot boshlashmoqchi. Ammo Armaniston hukumati vaqtincha boshpana berishi va moliyaviy ko'mak va'da berishiga qaramasdan ularning oldida yangi muammolar kutib turibdi. Ushbu odamlarni doimiy boshpana, maktab, bolalar bog'chasi, shifoxonalar va ish bilan ta'minlash kerak.